Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy Pay, Visa yoki Mastercarddan Humo yoki Uzcardga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Marketdan Milliy Pay ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy Pay ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provayder, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy Pay, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam.